Ey, ben karamasam hiç kim karamaydı. Bu kelinem uzu bilen uzu ovara. Ay kulay, ey. Abba! Nima abba? Nima bo'ldi yana? Keliningizni ko'rim ismi? Ha. Mehmonxonada katta televizor bor edi. Oshxonada ham televizor bor edi. Ha. Yotoqxonaga ham televizor oldirdi. Mana 3ta televizor yo'q. O'zi ko'rmaydi, telefondan bo'shamaydi. Yo, bu internetga qo'yilgan videolarni hammasini ko'rib tugataman deb o'ylaydimi? Ey. Ko'rib tugatib bo'larkanmi? A? Olimlarni fikri bo'yicha, mana bir kunda qo'yiladigan videolarnichi 100 yilda ham ko'rib bo'lmas ekan. Voy bo. Bir kunda shuncha ko'p video qo'yar ekanmi? A? Hadi. Odamlar nima qilishini bilmay bekorchilikdan videoga oladi, o'zini o'zi oladi. Ya'ni men palon joydaman, ovqat yeyapman, u yoqda men, bu yoqda men. Maqtanchoqlik hammasi. Hozirchi qaqadir o't ketsa, kimgadir yordam kerak bo'lsa, yugurib borib yordam beradiganlardan videoga olib tarqatib yuboradiganlar ko'payib ketgan. Shunaqa bolam. Mehr-oqibatim ko'tarilib ketyapti. Mana shu telefon chiqdi, balo chiqdi. To'g'ri aytasiz. Tayyormisan? Bo'l, tayyorman. Qani ketding, boshla. To'xta. O'zini ertangni yomonlamoqchisan? Nimaga bo'lardi? Odamlar ko'proq ko'rish uchun. Oddiy narsalarni yozsam, bir kunda 70 ta, 80 ta odam ko'ryapti. Oldingi safarchi o'rta, non inson sog'ligi uchun zarar deb qo'yganim, bir kunda 700 ta odam ko'ribdi. Undan ko'ra dahshat, shok xabar desan ham odam rasa ko'p ko'radi-ku. Bunaqasi hali bo'lmagan deb yozsang, hamma ko'radi. Yaqinda bunaqasi bo'lmagan deb oddiy bir baklashkadan gultuv yasashni o'rgatgan edim. 2 million ta odam ko'ribdi-ya. Kommentariyalarni ham o'qidingmi? Rasa so'kib yozishibdi. Ha, mayli so'ksa so'kursin, lekin obunachilarim ko'payib, jaraq-jaraq pul ishlayapman. Men ham shuning uchun o'rta obunachilar ko'paysin deb odamlarning xayoliga kim degan narsalar qo'ymoqchiman. Ha, mayli. Bo'ldi, unda boshlaymiz. Hurmatli obunachilar, sizlarga bir qiziq fakt aytaymi? Ertaklar bolalarning ruhiyatiga qattiq zarar berishini bilarmidingiz? Bilmasangiz hozir bilib olasiz. Hech qachon bolalaringizga ertak aytmang. Balam bo'lib ketibdi-ya. Nima ovqat ekan? Oyjon. Nima ovqat? Sho'rva, oyjon. Sho'rva? Ha. Voy. Sho'rva. Bir nimalarni ko'rdimmi? Voy. Bu nima? Shaftoli? Voy. Astag'firulloh. Bu nisi nima? Olxo'ra. Nima? Yo tavba, sho'rvaga kim meva solar ekan? Oyjon, ana internetda ko'rdim. Hozir shunaqa yangilik chiqibdi. Hali hech kim qilmagan. Internetingiz ham qursin.
Nima bo'lsa shuni solaverarkan de internetga qarab. Tavba qildim. Axir bu sho'rva bo'lsa. Ha kompot emas-u, unga meva sosiz. Voy oyjon, oldin pishsin. Yomon deyishdan oldin bitta yeb ko'raylik-chi. Hozir yangi zamon bo'lsa, bunaqa yangiliklar chiqib ketgan. Yangilik qilishga balo bormi? Necha asrdan biri, necha zamondan birichi sho'rvaga hech kim shoptoli, olxo'ri, olmas olmagan. Birinchi marta ko'rishim bunaqa narsalar. İçmeyman ben baribir. Lambala narsalar sola diye bu qiz. O'zim ichaman. Nimasini noto'g'ri qildim ekan? Azamat aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Alaykum assalom. Kiring, o'tiring. Ishxonamga kelyotdim. Qarasam o'tiribsiz, tinchlikmi? Hayol ketibdan. Limonning foydasi haqida ma'lumotlar qarab turdim. Hozir bitta jiyanim kelish kerak edi, bozorga tushmiz kerak edi. Jiyanimni qarindoshim rak bo'lib qolgan ekan. Endi Kaliforniyaning universitetining professorlari tadqiqot o'tkazgan ekan. Yuzlabmi, minglabmi kasallar ustida. Bir oyga qolmay tuzalib ketibdi o'sha rak bo'lganlar. Agar limon rak kasalliginichi 100% tuzatganda televideniyada chiqib aytishardi. Men bunaqa narsalarni ko'rsatmaydi-da. Ne ko'rsatsin? Shuncha dorixonalar ishlab turibdi. Dorilarni reglamentga kiritdi. Kim oladi uni keyin? Olimlar chiqibchi, biz ixtiro qildik. Mana yangi dori rak kasalligiga deb aytardi-ku. Bu ham inson-ku, bir-biriga hammasi bog'liq. Mana shu gapingizga bitta zo'r latifa kelib qoldi. Bir kuni shogird kelibdi-da ustozini oldiga. Ustoz, sholg'omlar hammasini sotib bo'ldik debdi. Endi nima bor desa, shu 5-6 qop turib bor debdi. Bo'lmasam-chi debdi. Kelgan bemorlarga men turib yin, dardingizga shifo bo'ladi deb aytaman degan ekan. Doktorlar mana shunaqa bo'lib ketganda hozirgi dorixonadagilar bilan kelishib oladi-da, o'sha bor dorisini tavsiqlab o'tiraveradi. Mana haqiqatda dorilarga bog'lanib qolish kerak emas. O'sha boyunniki foydali meva chevalarni ko'proq iste'mol qilish kerak-da. Limon, chesno, sholg'om, mana turibni ham bekorga gapirmang, turibni ham foydasi bor. Internetga deyarli kirmas ekansan-da, qancha foydali maslahatlar berishadi. Bo'lar bo'lmas gaplar ham shu internetda tiqilyapti. Ularni o'tkazib yuborish kerak-da, qarash kerak emas. Mana endi qizurog'i bo'lsa, mana qarash kerak. Ya, men to'g'risi limon to'g'ri dardga davo bo'lishi mumkin, nimagadir. Lekin 100% rak kasalligini tuzatadi degan joyi yo'q. Endi qarab turib, o'sha jiyanimni ko'rsataman kelsa, tuzalib kelgandan keyin uyalib ham qolasan. Mayli aka, unda jiyaningizni kutib o'tiravering. Men boradigan joylarim bor. Gaplashamiz. Omadingiz bo'lsin. Xo'p. Umida. Umida. Ho, labbi, hozir. Ho. Menga narsa jo'natdingmi? Ha, ha, SMS jo'natdim, o'qing. Nima ekan bu? Xo'sh, shu xatni o'qishdan oldin 3 ta narsani niyat qiling. Vaqtni bekorga o'tkazish o'limdan ham yomon. Har bir daqiqani g'animat biling. Nima bu? O'qing, o'qing. Shu xatni 20 ta odamga jo'nating, tilagingiz ijobat bo'ladi. O'chirib tashlamang. Bir tanishim 20 ta odamga jo'natgan edi, hamma niyati ijobat bo'ldi. Yana bir tanishim hech kimga jo'natmagandi. Ertasiga yoq mashina urib ketdi va halok bo'ldi. Shu rost ekan. Ana. Qayoqdagi bo'lar bo'lmas narsaga ishonib yurasan-a? Voy. Bekor o'chirdingiz-da, adasi ne o'chirdingiz? Bekor sizga tashabman. Endi o'lasiz. Men qara, ozgina bo'lsa ham kallangni ishlatgin. Bu internet senga ustoz emas. Mana,
internette ki bitti adam gap ekirip şorvaga olma bilen orayı sağlandı. Nima bo'ldi? Biz ham yemadik. O'zing ham yemading. Shuni ham ko'zing ochilmadimi? O'zi bir marta shunaqa bo'lib qoldi. Chunki shunchami? Ay, to'g'ri. Botir toy? Ya, Zafar aka? Salom. Sog'lig'ingiz yaxshimi, alaykum. Charchmayapsizmi? Charchamayapsanmi? Ahmad. Nima gaplar? Bitta odam archa bilan banan chatishtiribdi. Yo'q, ey. Mana chatishtirib qo'ydim, uyda bir ko'rsatayim. Bo'lishi mumkin emas. Hozir ko'rasan. Men bu odam bilan gaplashib turaman. Aha, qani. Voy bu. A bu Photoshop-ku? Qanaqa Photoshop? Banan mı? Banan mı? Arça mı? Hı. Ha? Gördün? Şu banan bilen arçanı resmini yamayan koyup mantaj kıyken, ha ki? Kapkattı adam kıbırgen işinizi kare. O eğer de ki, yalgan bosa. O adam giyen zarlı masin ama resmi alıp, cun atıp. Ben o adam bilen ki, telefonu gepleş tuturum ben. Hı. Burar mı attı pulsu öreken yok. Teki maslakatla bir tuturdu. Eğer ki, bu beni az gün edigen de, bu fırıp gereken, yolg'onchi ekan. Pul so'rayapti, maqsadi puldirdim. O'sha odam pul so'ramagan bo'lsa ham, siz kanalga a'zomisiz? Videolarni ko'rib borasizmi? Boshqalarga ham tarqatasizmi? Ha? Yashin. Shuning uchun u odam boshqa tomonlama pul ishlaydi. Orada reklamalar ham bormi? Endi bor reklama. Yashin. Bu odamchi bunaqangi arzimanga pul guzor emas. Bitta daraxt bor, bilasanmi qanaqa? Bitta shoxida anor, bitta shoxida olma, bittasida o'ru, bittasida bexi bor. Bitta daraxtdir. Tushundingmi? U ham rasmdami? Ha, rasmda. O'sha odamga yeting. Videoga olib, keyin tashasin, shunda ko'rasiz. O, daraxtxonadachi mana. O'sha daraxt yonida turibdi mana shu odam. Rasmga tushgan. Zafar aka, rasmni xohlaganingizcha o'zgartirsangiz bo'ladi. Manamchi sizni xuddi shunday qilib montaj qildirib beraman, xohlasangiz. Chinor daraxtida qovun tarvuz. Terak daraxtidachi bir yo tomonda qulpini, bir yo tomonda mandarin pishib turgandek qilib Photoshop qilib montaj qildirib beraman. Ishonasizmi? Menga hech qanaqa rasm kerak emas. Bo'pti, keyin gaplashamiz. Men archangga shira tushibdi. Shiraga qarshi dori olib keling. Sog' bo'l. Mayli. Archangiz bor-ku. Banan meva qilsa chaqiring. O'zingcha kuldingda hozir ha? Chaqiraman. Birinchi bo'lib sen chaqiraman. O'shanda men kulaman. Ko'rdingmi? E, to'g'ri. Ha, Zafar aka. Hay, Umida ha? Qachon keldingizmi? Ano, qo'shnimiz bor-u, Robiya. O'shalar qishga ikri yopishayotgan ekan. Pomidor arzon bo'lib qopti. Biz ham yopsak yaxshi bo'lardi-da. Ey onam, to'g'ri o'ylayapsiz. Ishxonamizdagi Rustam aka bor-u? Ha. U ham yopibdi qishga. Ha. Keyin ertasi kuni Orfaga tushib, qarasa 500 so'mga qimmatlashib ketibdi. Voy. Qancha tez borib olsang, shuncha arzon bo'ladi. Yo'q, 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 yo'q. Uyda qilingan ekranni yeb bo'lmaydi. Voy, nimaga? Mana internetda yozishibdi, qanaqadir kasallikka chalinishimiz mumkin ekan. Ha shuncha paytdan beri yeb yuribmiz-u? İşler sakımadı yok. Oy, internette yazıştı diye bana oycan. Konserva zavodda yapılırken ikralarını yiyiş gereken. Çünkü ulan katta gratis de kaynatarken de. Şu anda hamı bakteriyle olup giderken. Uyda yapsa, uyda kaynatsa bakteriyle olmuydu de. Ben kare. İkranı katta kaynatken de. Bakteriyle bilen bir ki vitaminle hem olup gitse geri. Ha? Yok, olmuydu. İh. Şu gapim bilan uyda hiç narsa yapmaymizmi? Boy internette yazışıptı deyapman ko, kasal bolamiz, kasal. Sen yemesen bizge qilib ber, biz yeyimiz. Ha, biz yeyimiz. Bizge tayyorlab bering. Biz necha yildan beri yeb yurib, hiç narsa bo'lganimiz yok kızım. Bizge tayyorlab bering. Ey, bizgechi bo'laveradi. Hiç narsa qilmaydi. O'zingizlar bilasizlar. O'zichi? Sen borgan sari şu telefonga ichiga kirib ketib, zombiga aylanib qolsan. Senge fakat şu internetteki gap bo'lsa bo'ldi. Qolganlarning gapi bir ting.
Yana telefon ko'raydi. Aylanib o'tiribsanmi? Adasi, keling, keling. Zo'r narsa ko'rsataman. Nima ko'rsatasan? Menga bitta video jo'natishdi. Video? Qanaqa? Yuboraman, ko'rsataman, qarang. 15 minutli video mu? Ha? Ko'ring. Gapirib qo'y, qisqa qilib. Xullas, men faqat sizni xizmatingizni qilishim kerak ekan. Kelinlar qaynona va qaynotasini xizmatini qilishga majburmas ekan. Otam o'tib ketganlar. Bittagina onam qolganlar. Endi bularni ham xizmatlarini qilmayman demoqchimisan? Yo'qada, kelinlarga bunaqa gaplar? Ha nima? To'g'ri aytgan-ku. Nimasini to'g'ri aytadi? Qani berchi, kim yubordi senga bunaqa videolarni? Sevimli ammajonimiz yuboribdilar. O'zichi, dushmanni-chi? Uzoqdan qidirish kerak emas. İçimizden kıdırışımız kere. Top potor ammenin uyuge bağırıp karış kere. Biz hani yakışıkını yaşayabilgenimizi koramaydı. Şu ammenin içi tort doğulu var. Her kelin çürsün. Uzun bağırıp kurup. Ha amacan. Kelinler izge. Mene hizmetimi kime gendip. Etvasız mı deyip sorayım ha. Nege caklınız çıkadı? Nege caklım çıkmasakin. Bular bulmasına sana eşit oturup sana. Şu videoyu indi, erini razı kılıç degen nesine bor ekan mı? Bor ekan. Ha? Ayol erini razı kılmasa, cennetki kiramaydı, deyip etişken. İkide kulağımla yaxşılab eşitkin. Mani razı kılmakçı bu seni, onamı xursand kılışın kere. Hizmetlerini yaxşılab kılışın kere. Eğer onamı razı kılsın, keyin ben senden razı bolaman. Çündeyim mi? İnternette kamera oturgan. Ko'zining ichini qara qizarib ketganini. Yaqinda to'r ko'zga o'xshab ko'zoyni taqadigan bo'lasan. Aytgancha, bolalarga ham yaxshilab qaragin. Kattasi ko'chadan beri kelmaydi. Kichkinasini kasal qilib-qilib, oxiri mana oying olib ketdilar. Yaxshi ham doktor ekanlar, o'zlari tuzatotdilar. Nima qilay? Ikkalasining yoshi yaqin bo'lsa İplama yapman, kıynel yapman. Hasan Hüseyin körgele çi. İkide üçtelep egzi farzandı borla çi. Avulu yapılab yürüptü ki. Ona eşkini avazını kılıp marab. Bola canlarım, eşiğini açıyla, anayla geldi degenekken. Ola anamız geldi deyip oylayıp eşiğini açıştı, aldanışıptı. Şunda haligi boru kırıp, ulanı yip koygenekken. Ana, şunun için notanış adamla ya. Vay, buldu, buldu, talaşmış. Ula geçi, eşiğini açmaz mı gereyle be? Ha? Ben gireyim. Bolalarga boshqa ertak aytmang. Nimaga? Ha? Bolani ongi zaharlanar ekan. Sizga kim aytdi? Nimaga zaharlanar ekan? Internetda ko'rdim. Bolalarga ertak aytmanglar. Ularning ruhiyatiga yomon ta'sir qilar ekan, deyshti. Ertakda hamma narsa yaxshilik bilan tugaydimi? Ha? Hayotda unaqa emas u. Masalan, shu ertagingizdan nima o'rganyapti? Axir begonalarga eshik ochmaslikni, begonalar bilan muomala qilmaslik kerakligini o'rganyapti. Oxirida ona ichki bo'rini shoxi bilan shundoq suzganmishdi. Bo'rini qorni yorilib, ichidan uloqchalar sakrab-sakrab tirik chiqib kelganmish. Bo'ri ularni chaynamay qanday yutibdi? Axir bu ertagu. Men ham shuni aytyapman-da. Bola hayotda bo'ri echkini yeb qo'ysa, hech qachon tirik qolmasligini o'rgansin. Loflarga ishonib yurmasin. Hoy Umidaxona, bizchi shu yoshimizgacha erta eshitdik, katta bo'lganmiz. Hozir ham eshitsak bizga qiziq. Zarari borligini mana endi bilyapman. Tavba qildim. Xullas kalam. Erta tamam.
Hiç kaçan bollaringizga ertak aytmayın. Ertaklarda ayiq mehribon odamga do'st ko'rsatiladi. Hayotda esa unday emas. Ertak eshitib katta bo'lgan bola ayiqni beozor deb o'ylaydi. Hayotda esa aksincha unday emas. Yaqinda ko'rdim, chet elda hayvonot bog'ida bir chol ayiqqa olma beraman deb borgan ekan, ayiq qo'lini tishlab olibdi. Keyin undan so'rashibdi, nega bunday qilding deb so'rashgan ekan, ayiqni bunday vahshiy ekanligini bilmagandim debdi. Mana eshitdinglarmi? Buni hammasiga ertak sababchi. Bu oddiy yosh bola-ku. Qani isboti? Qayoqdagi yosh bolani gapiga ishonib o'tiribsan, ke qizim? Isboti bormi? Dalil bormi? Yo'q-u. Agar biror bir professormi, ruhshunos olimmi gapirganda ham ishonsa bo'lardi. Qattan bilasiz, balkim olimdir bular ham. Shu olimmi? Bunaqa xabarni gazetada o'qisang yoki televizorda ko'rsang, ishonsa bo'ladi. Voy, televizorda nima aloqasi bor? Agar bilsang, televizorda bo'lar bo'lmas narsani gapirishga ruxsat berishmaydi. Keyin uni nazorat qiladigan o'qimishli, aqlli rahbarlar bor. Agarchi men internetga qo'yiladigan videoni oladigan vaynerlar, blogerlarchi ushalarni nazorat qilishganda hech qachon uzr so'rab chiqmasdi ertasi kuni. Xato qildik, kechiringlar deb. Keyin 15 sutkalarga ham kirib ketmasdi. Hozir kundachi odamlar obunasini ko'paytirish uchun, keyin reklama olib pul ishlash uchun bular bo'lmas narsani internetga qo'yib yotishibdi. Bu ham shulardan bittasi. Qoli. Oldingizga kelishimdan maqsad xotinim ma'm internetga qo'yilayotgan videolarni ko'raverib, ko'raverib qanaqadir o'zini boshqacha his qilyapti. Ruhiyatida o'zgarishlar bor. Masalan? Masalan, ertaklar bolalarga yomon ta'sir qiladi deydi. Buni ham kimdir internetda aytib chiqqanmish. Siz bunga nima deysiz? Ertak bolalarga yomon ta'sir qiladimi? Hozir ayrim ertaklarda odob axloqqa to'g'ri kelmaydigan joylari ham bor. Pul ishlash uchun ertak yozadigan yozuvchilardan ehtiyot bo'lish kerak. Buni daromad manbayiga aylantirib olishgan. Xotinim hamma ertaklarni yomon deydi. Ayniqsa hayvonlar aralashganlari. Hamma ertaklarni yomon deb bo'lmaydi lekin. Yaxshi ertaklarchi bolalarga qiyinchilikni yengishni o'rgatadi. Chet eldagi shifoxonalar bor-ku? Ba'zi birlarida bolalarga ertak o'qib berishar ekan. Bu bolalarning shifo topishida muhim ahamiyat kasb etar ekan. Demak, yaxshi ertaklar bo'lsa zarar yo'q, to'g'rimi? To'g'ri. Shuni xotinimga tushuntirish kerak. Bo'lmasa, ertaga turmush o'rtog'ingiz bilan keling, ular bilan alohida gaplashib olishim kerak. Bo'ldi. Ertaga birga kelamiz unda. Xo'p. Nima deysan? O'qotyman. Oyin nima qilyapti? Oyin telefon ko'rayapti. Telefon ham bor bo'lsin-da. Hech oyin telefondan bo'shamadi, bo'shamadi-da. Ha, yur, o'zim ovqat beraman. Bolam, yur, bu yoqqa yur, bu yoqqa yur. Ketdik. De. Qaravor. Hop. Lapetadas. O'tir, gap bor. Nima gap? Xullas, bitta zo'r ruhshunos topdim. Hop. Ertaga seni uni oldiga bormoqchiman. Nega men borishim kerak? Nega bo'lardi? Gaplashasan. Azgina ko'yning yoziladi. Men jinniga chiqarib qo'ydingizmi? Men bormayman. Noto'g'ri tushunmasan. Men seni jinnixonaga olib boraman demayapman. Ruhshunos oldiga boramiz. Menga farqi yo'q, bormayman. Mana qara, o'zgarib qolgansan. O'zing tutishingni qaragin. Telefondan boshingni ko'tarmaysan. Men o'zgarmaganman. Avval qanaqa bo'lsam, hozir ham xuddi shunaqaman. Unaqa emas. Senga bilinmayapti. Chekkadan qaragan odamga shunda bilinadi. Soppa sog'man deyapman-u.
Sağ bu sen. Şurvaga o'ray solarmiding? Voy voy, bir marta xato qilibman-a. Shunga endi men jiniga chiqarib yubordingizmi? Nima? O'zingiz xato qilmaganmisiz? Kim xato qilmaydi? Sizchi? O'sha psixologizga o'zingiz borib o'zingizni davolating. Pashtadan filiyasi degan bo'lib qopsiz. Nima qilsa bo'ladi buni? Buni ham yoqishadi, ekologiyaga zarar bu. Mana ko'ryapsizlar. Mana hurmatli obunachilar, ko'ryapsizlar. Mana qara. Ha, aka. Sen ani blogersan-a? Ha, ha, bir blogerman, aka. Mana tanib ham qolishdi meni ko'chada. O'char kamerani. Aka, nima qilyapsiz? Ani ertangni eshitmanglar, zarar deb sen video chiqarganmiding? Ha, menman. Nima edi, aka? Mana qara, ertangni zararligi to'g'risida spoting bormi? Yo'q. Ne unaqa video chiqarding? Sal o'zingizni bosing. Oling, aka, meni ishim shu, meni tirikchiligim shu, aka, men shuni orqasidan pul ishlayman, videolar qo'yaman, aka. Yolg'on ma'lumot qo'yibmi? Odamlarni aldab? Shunaqa hazillar qilib turaman, odamlar o'zlari ko'rishadi, aka, buni. Mana shu gapingga qancha odamlar ishonib ertak eshitmayapti, bilasanmi shuni? Yo'q. Hozir men videoga olaman seni. Ertak eshitinglar. Men yolg'on gapirgandim. Internetda pul ishlash uchun video qilgandim. Hammadan uzr so'rayman deb gapirib chiqasan, tushundingmi? Ya, nima deyapsiz, aka, siz kimsiz, kelib olib menga anaqasiz, video, video. Yig'ishtiring telefoningizni, men. Men sen bilan tegishli joyda gaplashaman, yur. Ya, aka, nima qilyapsiz, oling qo'lingizni, aka. Sen bilan men boshqa joyda gaplashaman. Bo'ldi, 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 aka, tushundim, hop. Uzr so'raysanmi? Bo'ldi, uzr so'rayman, aka. Shuni video qilib bersam bo'ldimi? Ha, hammadan uzr so'raysan. Bo'ldi, aka. Bo'ldi, gapir. Hop. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Ertak eshitmanglar, bolalarga zarar deb aytgandi. Aslida u hazil, yolg'on ma'lumot edi. Men YouTube'da pul ishlash uchun shunaqa video qo'yganman. Qagan ishimdan pushaymon. Bo'ldimi, aka? Kim? Boshqa unaqa ishlar qilmagin. Bo'ldi, aka. Ishlasang tuzuqroq, yaxshi ishlar qilgin. Bo'ldi, aka. Bloger bo'lsin. Menga yaxshi narsalar qo'yaman, aka. Sog' bo'ling. Turmush o'rtog'ingiz qanilar? Kelmadi. Nega? Men jinni emasman. Hech qanaqa ruhshunos oldiga bormayman dedi. Meni jahli ham chiqdi. Unday bo'lsa asab tolalari juda zo'r qilibdi-da. Bo'lishi mumkin. Kecha bitta narsani internetda ko'rib qopti. Ovqat yeyotganda suv ichish mumkinmi? Ay, mana ona qizim, asal qizim. Mashina yeng. Ana! Mana canım lan. Ana, ana. Su içemem. Su içemem? Hap, mana. Voy, voy, oycan. Voy, bermeyin bolaga su çay. Nimaga? Ovqat bilan su çay içib olmaydi. Çünkü çay ovqatdagi bor vitaminlarni yuborar ekan. Ovqatdagi vitamin, oqsillar organizmga singish uchun yarim soatcha vaqt kerak ekan. Shundan keyin bemorlar ichsa bo'laveradi. Shuncha paytdan beri ovqat bilan suv ichamiz, choy ichamiz. O'lib qolganimiz yo'q, mana yuramiz. Kim oladi deyapti? Ovqatdagi vitaminlar parchalanib ketadi deyapman. Bilasizmi? Qishda nega shamollaymiz? Nimaga? Ovqatdan keyin suv ichganimiz uchun. Menga qarang, Umidaxon, oshqozondachi 30% ovqat, 30% suv. 30% havo bo'lish kerak. Men shunaqa o'qiganman. To'ppa-to'g'ri. Ota-bobolarimiz ham ovqat bilan choy, suv ichgan, to'g'rimi? To'g'ri. Voy, sizlar nima qilsanglar qilaveringlar. Bolaga choy ham, suv ham bermanglar bo'ldi. Tiqilib qolsa-chi? Voy, oyjon, ovqatni kam-kamdan bering, tiqilmaydi shunda. Unday bo'lsa-chi? Mana, ovqatni ham, suvni ham hammasini o'zingiz bering, Alloh. Sizlar bilan ovqat ham yeb bo'lmaydi. Internet u dedi, internet bu dedi, to'g'rar ekan-da. Choy? Ovqatingni yeb olgin, keyin beraman, xo'p? Kel, o'zim ovqatingni berib, kel. Ishtahani ham chi rasvo qilding bor-ku. Bunga nima deysiz? Ovqatdan keyin suv ichish mumkin, faqat me'yorida bo'lish kerak.
Fakat çayını ötken vakti açmasayız buldu. Yarım saat kütüş şart mı? Şart demez, misal için ben kütmeyim ben. Hatunum var ki, balan tamamı akad tıkılıp kalırken payet diyeyim, su vermeyeyim. Demek tümüş ortağınız internet orkalı kim ne madse uşanga işanarken ladı. Kud düşünaka. Hamma muamma şunda. Şu muamma ne? Biz şu muamma orkalı hal kılamız. Çünmadım, kana kılıp. Hazır ben gapiraman, siz telefonunuzga yozib olasiz, unga internet orqali ta'sir qilamiz. Bo'ladi. Nima desiz shu? Tuzalsa bo'ldi menga. Tayyormisiz? Hurmatli obunachilarim. Internetda ham foydali ham yomon tomonlari bor. Eng yomon tomon unga qaram bo'lib qolish. Internetga qaramlikni shifokorlar allaqachon ruhiy kasalliklar qatoriga kiritishgan. Ko'pchilik bunga bepisand qaraydi. Eng yomoni internetdagi ma'lumotlarni to'g'ridan-to'g'ri qabul qilyapti. Abular ularni ongiga salbiy ta'sir qilyapti. Siz o'zingizga savol bering. Internet hayotingizni yaxshi tarafga o'zgartiryaptimi yoki yomon tarafga o'zgartiryaptimi? Atrofingizga bir qarang. Yaqinlaringiz sizdan rozimi? Hayot quvonchlaridan bebahra qolmayapsizmi? Internet tarmog'ida o'tirganingizda bolangiz nima qilyapti? Unga kim tarbiya beryapti? Ehtiyot bo'ling. Umr o'tmoqda. Vaqtni hech qachon ortga qaytarib bo'lmaydi. Xo'p. Onam. Tayyormisiz? Boshladik. Voy to'xta. Xafa bo'lib qolmasmikan? Boshqa ilojimiz yo'q. Ko'ryapsiz, oldingizga olib gapirdingiz. Men ham gapirdim. Quloqiga gap kirmayapti. Balkim ta'sir qilib qolar. Telefonun içiga kirib ketgan. Agar mabodo ta'sir qilmasa, mana oddiy telefon aparati oldim. Shuni beramiz, bo'ldi. Ha, bo'pti. Bo'lmasa boshla. Hayot beshafqat. Internetdan bo'lar, bo'lmas narsalarni ko'rib, vaqtingizni o'tkazmang deyman-da, qizim. Bolangiz mehriga zor bo'lsa, ha, bunda bolaga ham e'tibor berish kerak-ku, bola. Axir buni qaytar dunyo deyishadi. Ha, demasdan farzandingiz katta bo'ladi. Ana o'shanda mana shu qilgan qilmishlaringiz u sizga qaytarsa, mehr bermasa, qanchalik alam qiladi sizga. 5 kunlik dunyo o'tadi, ketadi. Men-ku maylin. Oq sut bergan onangiz bor. Sizni voyaga yetkizgan otangiz borlar. Axir sizga ular bor mehrlarini berib katta qilishdi-ku, bolam. Ulardan-chi xabar olib turishingiz kerak. Axir ular ham sizni sog'inishgan. Biz ham sizni mehringizga zormiz. Ishqilib, kech bo'lib qolmasin deyman-da, bolam. Qani, qizim, sen ham gapir. Ye, qizim. Oyim, men sizni qizimdan katta bo'lyapman. Menga og'izgina qarang. Menga ozgina qarang. Yaxshi oy bo'lishingizni xohlayman. Yaxshi oy bo'lishingizni xohlayman. Aha. Oyi, mani erkalang. Oyi, mani erkalang. Men bilan ozgina gaplashing. Men bilan ozgina gaplashing. Siz ham mani yaxshi ko'ring. Siz ham meni yaxshi ko'ring. Iltimos. Iltimos. Men sizni yaxshi ko'raman. Men sizni yaxshi ko'raman. Oy jonim. Oy jonim. Asal qizim mana. Mana qara. Parkka boramizmi? Parkka boramizmi? Ha? Bola. Ha. Keling.
Bo'ldi. Bugundan boshlab senga faqat o'zim qarayman, xo'p? Endi xafa emasmisan? Oyjon, adasi meni kechiringlar. Kechiramiz. Faqat bitta shart bilan. Bundan buyog'iga shu telefon ishlatasan. Bu telefon internetga kirmaydi-yu. Bolamiz katta bo'lguncha internetga kirmasdan. Mayli, men roziman. Bolam uchun hammasiga roziman. Voy, o'lib ketasiz. Kechiring. Orasida yo'q. Chingeniz uchun rahmat. Ana ko'rdingizmi ona? Rejamiz ish berdi. YouTube'ga kiraman. Qizim, YouTube'ga kirmaydi bu. Eskicha telefon. YouTube'ni ham biladi. Mana senga YouTube. Ana! O'yinchoq olib ketdi. Mana. Ana. Qani bu nima qilarding? Ana. Undamas mana. Ana. Ya qo'yamiz. Ana qara. Ana. Ha. Uf.